Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Manba: Manchester United'ga Sancho kerak emas. Manchester United yozda Borussiya yarim himoyasi Jadon Sancho bilan shartnoma imzolamaslikka qaror qildi. Bu haqda Manchester Evening News jurnalistlari xabar qiladi. Mankunianlar ingliz vingeriga ko'p pul sarf qilishni xohlamaydilar. Klub o'z yosh futbolchilariga umid qilmoqda. Xususan Manchester United murabbiylar shtabi tezlashib borayotgan Mason Greenwoodni Sanchoga alternativ sifatida biladi. Oldinroq Sancho Bavariyaga o'tish mumkinligi haqida xabar berilgan edi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Lautaro Interdan ketmoqchi emas. Inter hujumchisi Lautaro Martinez ushbu yozda nerazzurrilar safidan ketmoqchi emasligini bildirgan. Bu haqda u Italiya matbuotiga bergan intervyusida aytib o'tdi. Menda Barcelona futbolchisiga aylanish imkoniyati bor edi, ammo men Interda baxtliman va shu yerda qolishga qaror qildim. Men rahbariyatdan mamnunman va ayni damda shartnomani uzaytirish bo'yicha muzokaralar olib bormoqdaman. Tez orada kelishuvga erishiladi, deydi Martinez. Joriy mavsum Lautaro Martinez Inter tarkibida barcha turnirlarda 45 ta o'yin o'tkazdi. Uning hisobida 18 ta gol va 9 ta golli pas bor. Manba: Messi Barsa bilan muzokaralarni boshladi. Barcelona va jamoa sardori Lionel Messi 30-yilda tugaydigan shartnomani uzaytirish bo'yicha muzokaralarni boshladi, deb xabar beradi Sport S nashri. Kataloniya klubi prezidenti Joan Laporta va futbolchining agenti Jorge Messi so'nggi kunlarda bir necha bor uchrashdi. Ammo klub hali rasmiy taklif bilan chiqmagan. Futbolchi uchun eng muhim jarayon bu jamoani rivojlantirish konsepsiyasidir. U yozgi transfer oynasida tarkibni kuchaytiradi, deb umid qilmoqda. Futbolchi Ispaniyada qolmoqchi, biroq Angliyaning Manchester City va Fransiyaning PSG klublari vaziyatni rivojlanishini diqqat bilan kuzatib borishmoqda. Messining Barcelona bilan shartnomasi mavsum oxirida o'z nihoyasiga yetadi. Argentinalik futbolchi o'tgan yozda jamoani tark etishni niyat qilgan edi, ammo shartnomani bekor qilishni uddalay olmadi. Aprel oyida uning Barselonada qolishga tayyorligi, ammo Laporte bilan uchrashni va u bilan yangi loyihani muhokama qilmoqchi ekanligi haqida xabarlar tarqalgandi. Sadio Mane: bu yilgi mavsum faoliyatimdagi eng yomoni. Liverpool hujumchisi Sadio Mane joriy yilgi mavsumda faoliyatidagi eng yomoni, deb hisoblashini aytib o'tdi. Bu yilgi mavsum faoliyatimdagi eng yomoni, buni tan olishim kerak. Muammo nimada, deb so'rasangiz ham qanchan urinmay javob bera olmasam kerak. Chunki o'zim ham bilmayman. Shunga qaramay har qanday vaziyatda ham yaxshi kayfiyatni saqlab qoladigan insonman. Ochig'ini aytsam, gohida o'z kuchimga shubha bilan qaray boshlayman. Jismoniy holatimni aniqlash uchun hattoki testlar ham topshirgandim. Ammo testda barchasi joyida ekani ko'rindi. Hayotda har bir inson uchun past balandliklar uchrab turadi. Ko'proq mehnat qilish evaziga bu qiyinchiliklarni ortda qolishiga umid qilaman, deya Manening so'zidan keltiradi Canal Plus. Ma'lumot uchun, Liverpoolning Senegallik 29 yoshli futbolchisi APL joriy mavsumida 31 ta o'yinda 9 ta golga mualliflik qilgan. Taqqoslash uchun, bu Manening so'nggi 6 mavsumdan buyon Premier Ligadagi eng past ko'rsatkichi sanaladi. Real himoyasida navbatdagi yo'qotish bor. Real Madrid rasmiy sayti xabariga ko'ra, klubning asosiy chap qanot himoyasi Ferlan Mendiga yallig'lanish tashxisi qo'yildi. Ispaniyalik nufuzli jurnalistlar fikriga ko'ra, Mendi mavsum oxiriga qadar safdan chiqdi va Euro 2020 ni o'tkazib yuborish xavfi bor. Real uchun ushbu jarohat joriy mavsumdagi 62-chisi bo'ldi. La Liganing qolgan 3 ta turda Real Granada, Athletic Bilbao va Villarreal bilan o'ynaydi. Barsa ikki futbolchisidan voz kechib o'rniga super yulduzni xarid qilmoqchi. Barcelona Borussiya hujumchisi Erling Haalandni transfer qilishni maqsad qilmoqda. Oldinroq Dortmund klubi o'z hujumchisini 170 million eurodan ko'proq mablag'ga sotish mumkinligi haqida xabar berilgan edi. Ispaniya ommaviy axborot vositalarining xabarlariga ko'ra, Barsa ikkita futbolchisini sotuvga qo'ymoqda.
Filippe Coutinho va Martin Braithwaite'dan tushgan summani klub Holland transferiga sarflamoqchi. Barcelona shuningdek Juventus yarim himoyasini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Liverpool Mohamed Salohni baquvvat xaridorga bermadi. Yaqinda Chelsea rahbariyati Liverpool hujumchisi Mohamed Salohni transfer qilishga tayyorgarlik ko'rayotgan haqida xabar tarqatilgan edi. Ma'lum bo'lishicha londonliklar misrlik futbolchi bo'yicha rasmiy taklif tayyorlamoqda. Shunga qaramay Liverpool xo'jayinlari asosiy hujumchisini sovrinlar uchun kurashdagi raqobatchi jamoaga qo'yib bormasligini ta'kidladi. Liverpool keyingi yillarda to'pirarlik mahoratini namoyish qilib kelayotgan Salohni shartnomasi yakunlanguncha olib qolmoqchi. Undan tashqari Liverpooliklar Muhammadga yangi bitim ham taklif qilishni rejalashtirmoqda. Muhammad Saloh uchun Chelsea begona emas, bu futbolchi 2014-2016 yillarda aristokratlar a'zosi bo'lgan. Lekin asosiy tarkibga kira olmagani bois Fiorentina va Romaga ijaraga berib yuborilgan. Atletico ashaddiy raqib Realdan futbolchi olmoqchi. Madrid shahri sharafini himoya qiladigan ikki klub Atletico va Realning munosabatlarini do'stona deb bo'lmaydi. Bu jamoalarning futbolchi almashishi ham deyarli imkonsiz. Shunga qaramay Diego Simeone raqib jamoa tarbiyalagan futbolchini o'z jamoasiga taklif etmoqchi. Atletico Zindizaning ishonchini qozona olmasdan Arsenalga ijaraga berib yuborilgan Dani Ceballosga yetarli darajada o'yin amaliyoti bermoqchi. Atletico 24 yoshli yarim himoyachi uchun Realga 40 million euro to'lashga tayyor. Qirollik klubi ham o'zi istagan futbolchilarni olish uchun bu taklifni qabul qilishi kutilmoqda. Ceballosning o'zi Arsenalning jamoada qolish haqidagi chorlovni qabul qilmadi. Iste'dodli yarim himoyachi yurtida to'p tepmoqchi. Hollandga yangi jamoa da'vogar, u hammaga kerak. Bundesliganing eng qudratli klubi Bavariya asosiy to'purari Robert Lewandowski'ning ketishiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Myunxenliklar keyingi paytda klub tarixidagi eng yaxshi hujumchilardan biriga aylanib qolgan polshalik to'purarni 60 million euroga qo'yib borishga rozi bo'lgan. Lewandowski'ning o'zi ham omadini boshqa chempionatlarda sinab ko'rishni istamoqda. Unga asosan Angliya klublari ish taklif qilyapti. Bavariya yosh o'tib qolayotgan Lewandowski o'rniga Borussiya yulduzi Erling Hollandni olib kelmoqchi. O'tgan yilning boshida Avstriya chempionatidan Dortmundga ko'chib o'tgan 20 yoshli futbolchi Bundesligaga juda tez moslashib ketdi va tinimsiz gol urmoqda. Bavariyaga aynan mana shunday o'yinchi kerak. Qolaversa Bavariyani kelasi mavsumga tayyorlaydigan Julian Nagelsmann ham qo'l ostida Erling Holland bo'lishini istayapti va yangi klub xo'jayinlaridan bu transferni amalga oshirishni iltimos qilgan. Dortmundliklar Hollandni 150 million funtga baholamoqda. Norvegiyalik yulduzga Bavariyadan tashqari Real, Barcelona, Manchester City, Manchester United, Chelsea kabi kuchli klublar ham xaridor. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.